Assalomu alaykum Doniyorbek Uz kanalining obunachilari. Mana bunday qo'ylarimiz kelibdi mana Qodirali ukamizga obunachilar. Assalomu alaykum obunachilar. Assalomu alaykum Doniyorbek. Alaykum assalom. Kimsiz? Qo'zlar bor, o'ta любитель, o'ta arzon yiltir variantlardan keldi. Narxni aytaman, laykni bosib obuna olib, juda telefon qilishadi, qo'zlar ketdi o'sha odamlar. Boshqa narsasi yo'q. Narx o'ta bomba bo'ladi. Mana obunachilar qo'ylarni ko'ringlar, haqiqiy zo'rlaridan kelibdi barra qo'zlarni obunachilar mana. Arashan, kashtan hammasidan bor ekan obunachilar mana ko'ringlar. Toza gisori variantidan bo'ladi. Toza hisor Ha, variantlaridan toza kelibdi. hisoridan. Hozir boqqa odam maza qilib, uzoq boqadan qo'yiladi. Mana obunachilar haqiqiy qo'ylarni zo'rlaridan kelibdi mana. Doniyor aka bularni soni 26 bosh. Soni 26 bosh. 16 tasi sovliq, 10 tasi qo'chqor. Narxlari o'ta portlatib yuboraman, siz so'ramaysiz, men boshqa tushib bermayman. Ha. Bo'ldi. 1 million 700 mingdan ketaveradi. Bir joyga. Hammasi bir joyga. Xohla tanlab olsin, 1 million 800 mingdan kelib tanlab olish olsin ustida. Aha, Qancha tanlab kerak olishgan. bo'lsa. Любой payt telefon qilishadi, qo'limdan kelgancha qilib beraman Doniyor aka. Narxlar arzon bo'ladi har doimgidek. Haqiqiy Qodirali ukamizni qo'ylarni haqiqiy bo'ladiganini qo'yishyapti, yaxshi. Olgan odam baraka topib bala qilishyapti obunachilar mana. Kimdir uy yaqinlar kelib ko'rib kelishib olishaveradi, mana qilib beraman deyishyapti, tanlab olishganga ham mana haqiqiy qo'ylar zo'rlaridan kelibdi obunachilar Cho'ponimiz mana. ichi bilan, o'zini Mana. ichida. Mana cho'ponni ko'rib turibsizlar mana. Tanlab olib chiqaveradi. Mana obunachilar Ikkinchi, haqiqiy uchinchi partiyalari ham bor. Bor, ha? Ko'rib tursin, narxlar bomba bo'laveradi. 2-3 partiyalari bor. Mana obunachilar haqiqiy maza qilib boqadigan variantidan kelibdi mana obunachilar. Mana obunachilar. O'zi bu quloqlari ham qashti butun ekan, asosida yangi qo'yilgan ekan allohda. Ha? Mana obunachilar ko'ringlar, yuzlari ham haqiqiy o'ta joyida ekan qo'ylarni mana. Mana obunachilar. Ikkinchi partiyalarimizni olib chiqamizmi endi? Ikkinchi partiyalarga ketdik. Assalomu alaykum obunachilar, mana ikkinchi partiyasi ham chiqdi mana. Qodirali, bular ikkinchi partiyasi qanaqa? Qo'chqor sog'liq. 6 ta qo'chqor, 6 ta sovliq. Teng yarmi Doniyor aka, eng Ha. qizig'i maza qilib boqadigan yeri mana shu qo'ylar xudo xohlasa. 12 tadan ekan-da bular, ha? 12 ta soni, jami. Mana obunachilar haqiqiy maza qilib boqadigan variantlaridan keldi mana. Choponimiz bu. Chopon mana. Ha, o'zlari ham baxtli. Bo'ldi, qo'yib ayvoq qo'yam bitta. Qo'yib qo'yib. O'zi buni yutib ham ko'pchilik tanib olgan Doniyor aka. Ha, buni tanib oldi o'zi. Muhammadali polvon qani deb telefon qilyapti o'zi ko'pchilik. Xudo xohlasa buni Mana olgan odam maza qilib boqadigan variantda. Yeb ichishlari zo'r. Ayoq Yeb ichishlari qo'llari zo'r. uzun. Maza qilib. Buni laykni bosib, podpiska bosib turgan odamga bor 1 million 900 mingdan ketaveradi. 1 million Ha, 900 ming. ortgani yo'q xudo xohlasa. O'ta arzon narxda bo'lyapti. 6 ta qo'chqor, 6 ta sovlig'i bor. 12 bosh soni. 12 bosh. 1 million 900 dan. Shilpmuqon g'azni xayri bormi yo'qmi? Endi undan xayrni qilib bersa, bu naslga boqadan qo'yiladi. Endi bir joyga olaman Bir joyga deganga. olsa yengil ozmas xayrni. Ozgina xayri bor, ha? Ha. Shilpmuqon aloqa chiqarsa ozgina xayri bor ekan. 12 bosh. O'zi ichida ikkitami toza qishqasi bor ekan mana. Uchinchisi u ozgina ekan qishqasi. Mana obunachilar haqiqiy maza qilib boqadigan variantlardan ketdi mana. Uchinchi partiyalarimiz ham bormi? Uchinchi partiyalar 1 million 400 mingdan qo'y chiqarib beraman Doniyor aka. Uchinchi partiyasi. Ha, uchinchi partiyani tutib tursa o'ta arzon bo'ladi, 1 million 400 mingdan qo'y chiqarib beraman. Bo'ldi. Maza qilib ko'raveradigan yeri. Obunachilar endi uchinchi partiyalarimizni olib chiqamiz. Oxirigacha kuzatib turinglar obunachilar. Assalomu alaykum obunachilar. Uchinchi partiyamiz ham chiqdi mana obunachilar. Uchinchi partiyamiz ham haqiqiy bir-biridan chiroyli qo'ylar ekan. Doniyor aka aytildi, videoning davomida ham 1 million 400 mingdan qo'yib ol dedimmi? Aha. Ikkita qo'chqor, 6 dona so'liq 1 million 400 mingdan ketaveradi Doniyor aka. Bir joyda. Bir joyga, xudo xohlasa. Mana obunachilar 1 million 400 ming so'mdan qo'yib Kelib olmi degan ko'ramiz, obunachilar. desa akasi tashlab beramiz, bemalol kelib ko'rib olishaveradi. Haqiqiy maza qilib boqadigan variantdan keldi mana obunachilar mana. Nevara beraman, ishqon soldagi odamlar hammasini bir joyga qilib chiroyli qilib jo'natib beramiz. O mana obunachilar haqiqiy go'zal variantlardan kelibdi mana obunachilar. Mana shunisi qo'chqor ekan, o'sha siyib turishidan ham bilinib turibdi mana. Mana shu bittasi arashanchasi qo'chqor ekan mana. Haqiqiy maza qilib boqadigan variantlardan keldi mana obunachilar, ko'ringlar. Jonivorlar haqiqiy chorvani barakasida mashlar avaylab sekin parvarishlab baqsa haqiqiy o'zi ko'payib ketadigan variantidan mana. Nevaram ko'chaga chiqib ketib qolyapti, boshqa narsa deganlarga. Ha, mana. Ko'ryapsizmi, uyda qo'rani ichida yuraveradi nevaralar. Qo'y boqib, ha? Ha. Mana. O'zi ko'chaga aylantirib kelsa ham qon to'rana variantidan yosh bolalar ham. Mana obunachilar. Kanalga obuna bo'lib, like bosib, otangga rahmat deganda otasiga ming rahmat obunachilar. Mana haqiqiy maza qilib boqadigan variantlardan keldi mana. Telefon aloqa chiqib qolsa telefon nomerlarini qoldirib ketamiz obunachilar. Video jo'nata kamchiliklar bo'lsa oldindan uzr. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Bor aka, kelaver.